O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi Yoshlar teleradio kanali orqali muntazam ravishda namoyish etib kelinadigan avtopatrul dasturi diqqatingiz markazida. Assalomu alaykum. Bugun ham ijodiy guruhimiz yigitlari siz aziz muxlislarimiz uchun teshi tegmagan ma'lumotlarni tayyorlab qo'yishgan. Ana shu targ'ibot, tashviqot ishlarining natijasi keyingi daqiqalar davomida o'rin egallagan. Yoshlardan uzoqlashmang, biz bilan qoling. Avtopatrul ijodiy guruhi bugun avtomobilning texnik jihatlari, g'ildiraklar muvozanati va harakat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan diyorimizda olib borilayotgan ishlar xususida so'z yuritadi. Haydovchi va piyodalarning emin-erkin harakatlanishini tartibga solib, oldinda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfdan har soniya ularni ogohlantiruvchi vositalarga keyingi daqiqalar davomida e'tibor qaratamiz. Unda bizga G'afur G'ulom nomidagi nashriyot matbaa ijodiy uyi xodimlari ko'maklashadilar. Nashriyotchilar tomonidan avtopatrulga yetkazilgan ma'lumotlar muxlislarimiz uchun foydadan xoli bo'lmaydi degan umiddamiz. Avtomashinani boshqarib borayotib, aynan qayoqqadir shoshilib turganingizda biror bir ko'ngilsiz hodisa yuz berishi ehtimoldan xoli emas. Ulardan biri transport vositasining shinalari bo'shab qolishidir. Hozir menda ham xuddi shunday tasodif yuz berdi. O'ng olti shina havo qo'yib yubordi. Demak, men uni vulkanizatsiya xizmatiga olib kelib, qandaydir jihoz kirganligi haqida ma'lumotga ega bo'laman va bu orqali keyingi lavhada vulkanizatsiya xizmatining qanday turlari sizlarga tavsiya etilish haqida ma'lumot beraman. Lavhamizni kuzatishda davom eting. Hormen usta. Selamat olun. G'ildiragimga nimadir kirganga o'xshaydi-ya. Aynan shoshilib turgan paytimda kushayib qoldi. Shaharu qishloqlar, avtomobil serqatnov yo'llar yaqinida transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatuvchi maskanlar barpo etilib, aholiga qulayliklar yaratilgan. Avtomashina motori, yurgizgich qurilmasi, elektr uskunalari, injektor, generator, qo'yingchi yoqilg'i quyish qismlarigacha tezda ta'mirlab beruvchi ustalarning ko'magi haydovchiga asqotib qolishi mumkin. Hozir menga balansirovka mutaxassisining yordami kerak, chunki g'ildirak teshilgandan keyin uni yamab, aylana mutanosibligini bir maromga keltirish lozim. Usta hozir diskani shinadan alohida ajratib olyapti. Bu esa shinadagi biror bir yoriqni qaysi joyda ekanligini aniqlashga yordam beradi. Qolaversa, shurup, mix yoki boshqa jihoz kirganligini aynan o'sha joydagi nosozlikni bartaraf etib, dazmolni katta bosimda qizdirib, o'sha joyning yamalishiga sharoit yaratadi. G'ildirakning mana shu joyidan mana bunday shurup chiqdi va ustamiz darhol uni soz holatga keltirib qo'ydi. Sizning ham transport vositangizda mana shunday holatlar yuzaga keladigan bo'lsa, darhol uni balansirovka xizmatidan o'tkazib olishingizni tavsiya beramiz. Chunki u transport vositasining g'ildiragini mutanosib ravishda ushlab turishni ta'minlab beradi. Azizbek, navbatdagi bosqichimiz nimadan iborat? Bugun balansirovka qilishdi. Demak, transport vositasining g'ildiragini balansirovkadan o'tkazish uchun boshqa moslamaga olib o'tamiz va u moslamada g'ildirakning har bir aylanasi qanday gradusga ega ekanligi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Agar transport vositasidagi g'ildirakning biror bir joyi og'ib ketadigan bo'lsa, unga maxsus mana bunday toshlar qo'yiladi. Protektorlari belgilangan talablarga javob beradimi? U yerda yirtiqliklar yoki boshqa nosoz joyliklar bormi, yo'qmi? Shinani havo hajmi belgilangan talabga, ya'ni belgilangan atmosferaga egami yoki bo'lmasa ko'payib ketganmi yoki kamayib ketganmi? Nimaga deganda bu nafaqat xavfsizlikni, balki yonilg'ini tejamini uni tejashga ham. Demak, transport vositasining g'ildiragi aylanish jarayonida lopillab ketmasligi uchun biz uni mahkamlab qurilmaga qotiramiz va aylantiramiz. Demak, birinchi bo'lib hajm qanday hajmga ega ekanligi haqida kompyuter qurilmasi ko'rsatib turibdi. Demak, bu Arlandoning g'ildiragi. Bu 303 mm ga 152 mm. Bu nimalarni ko'rsatyapti? Bu 17 balandlik razmeri. Aha.
152 ichidagi hajmi. Aha. 203 diametri. Umumiy diametri. Umumiy diametri. Demak, har bir transport vositasining g'ildiragiga maxsus programma o'rnatilgan va o'sha programmaga muvofiq transport vositasining g'ildiraklari balansirovkadan o'tkaziladi. Toyota sizlardagi davom etamiz. Asfalt, qum, shag'al, toshloq yo'llarda shinalarga zarar yetkazuvchi buyumlarning bo'lishi tabiiy. Rezina qancha yupqa bo'lsa, o'tkir jihozning unga ziyon keltirishi shuncha oson bo'ladi. Hozirda ko'pkina avtomobillarga kamerasiz g'ildiraklar o'rnatilgan. Agar shina ichida kamera bo'lsa, u teshilgan zahoti qanqillagan ovoz chiqaradi. Bordyu mashina katta tezlikda ketayotgan bo'lsa, uning old shinasi ichidagi kamera yorilsa, rul boshqaruvi izdan chiqib, ulov o'ng yoki chap tarafga tortib ketadi. Bu esa mudhish holat yuz berishiga sabab bo'ladi. Shu bois avtomobil egalaridan shina protektorlariga doimiy ravishda e'tibor berib turish so'raladi. Negaki, yedirilgan tishlar bilan g'ildirak uzoqqa bora olmasligi aniq. Azbek hozir g'ildiragimiz aylandi-yu to'xtadi va unda qizil lazer nuri ko'rinyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Bu balon aylanganda o'sha balansini to'g'rilab ko'rsatib beradi. Kompyuter orqali ko'rsatiladi. Yani 20 ga 5 so'rayapti. 20 tashqarisiga 5 ichiga yopishtiriladi. Demak, tosh, maxsus tosh o'rnatiladi, to'g'rimi? Lazer nuri yordamida aynan o'sha joyga yopishtiriladigan toshni o'rni belgilanadimi? Aynan shu lazer tushib turgan joyga toshni yopishtiriladi. Bu nimani ko'rsatib turibdi? Ya'ni qanday hajmdagi transport vositasini g'ildiraklarini o'sha og'ib ketmasligini ta'minlab beradigan biror bir jarayon bo'lsa kerak menimcha. Bu ko'proq tezlikda yurganingizda rulingiz urmasligiga, tekis yurishligiga moslashtirilgan. Balansirovka uskunasi orqali g'ildirakning aylana harakati tekshirib ko'rilyapti. Temir toychog'imizning to'rttala oyog'i bir maromda yurishi uchun balansirovka xizmatidan foydalanish tavsiya etiladi. Chunki mashina harakatlanish chog'ida o'nqir-cho'nqir yo'llar past balandliklardan o'tadi. Diskaga qotirilgan rezina esa ustidagi yukning ta'siridan o'rnidan qo'zg'alishi, shaklini o'zgartirishi tabiiy. Issiq va sovuq ob-havo sharoiti ham, shina ichiga urilgan kislorod foizi ham g'ildirakning aylanishiga ta'sir ko'rsatmay qolmaydi. Bordyu to'rttala shina ham lapanglab aylansa, birinchi navbatda transport vositasining harakatlanish mexanizmlariga salbiy ta'sir ko'rsatib, mashina titray boshlaydi. Soha mutaxassislari bunday noqulayliklar yuzaga kelmasligi uchun ulov har 10 000 km yurgandan so'ng balansirovka xizmatidan foydalanishni haydovchilarga tavsiya qiladilar. Guvohi bo'layotganingizdek, avtomashina g'ildiraklari balansirovka xizmatidan o'tib bo'ldi. Keyingi jarayon esa razval sxajdeniya deb nomlanadi. Demak, men hozir transport vositamga g'ildiragimni o'rnataman va maxsus alohida xonaga olib kiraman. Avtomashinamning old g'ildiragidagi nosozlik bartaraf etildi. Keyingi jarayon esa razval sxajdeniya. Bu yerda to'rttala g'ildirakning mutanosibligi tekshirib ko'riladi va shinaning yedirilayotgan qismlari o'z o'rniga qaytariladi. Bu esa avtomashinaning uzoq yurishini ta'minlab beradi. Avtomobilni balansirovka qildirayotganda g'ildiraklarning o'rnini almashtirib qo'yish maqsadga muvofiqdir. O'ng old g'ildirak bilan chap orqa shinaning chap old shina bilan o'ng orqa g'ildirakning o'rni o'zgaradi. X tarzidagi bunday joylashtirish mashina tishlarining uzoq muddat davomida yedirilmasligini ta'minlab beradi. Qolaversa, bir xilda qotirilgan diskaning to'g'ri aylanishiga sabab bo'ladi. Mana avtomashinamiz maxsus joyga olib kelindi. Keyingi jarayon qay tahlil kechadi? Men bu ko'rganingizdek tekis joy, razvalga olish uchun tekis hammasi urug'ini qilingan. Mana shu tekis bo'lmasa, har xil bo'lib qolsa ham mashinaga anaqa beradi. Bosim beradi. Bosim beradi. To'rtta baloniga apparatimiz taqamiz, maxsus apparatimiz. Mana qarab, to'g'rilab qo'yaramiz.
Agar maqsad razo qilishdan maqsad o'sha balonni chetkasini yemaslik. Demak, transport vositasiga o'rnatilgan shinalarni uzoqroq muddat davomida xizmat qilishini ta'minlab beradi, yedirilmasligini. Protektor tishlari, demak, jarayonda har bittasi maxsus millimetrdan o'tmagan holatda transport vositasini uzoq muddat shinalarni yurishini ta'minlab beruvchi maxsus moslama, qurilma, xizmat turiga razval sxajdeniya deb ataladi. Keyindagi jarayondan esa biz Azizbek orqali bu qanday kechish haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Kuzatamiz. Razval sxajdeniya xonasi oddiy ko'rinishga ega. Muhimi uning yeri tep-tekis bo'lishi kerak. Avtomashinaning to'rttala burchagi to'g'ri turishi razval qilishning asosiy qoidasi hisoblanadi. Bu xonada mutaxassis mashina markasidan kelib chiqib, to'rtta g'ildirakning necha daraja turishi kerakligini kompyuter programmasidan aniqlab oladi. So'nggi modeldagi qurilma esa lazer nuri yordamida orqa va old diskaning bir-biriga qay darajada mutanosibligini belgilaydi. G'ildirak qishiq tarzda joylashgan bo'lsa, usti uni darhol to'g'rilaydi. Shu zaylda mashinaning tekis yurishi kafolatlanadi. Kattakon rahmat, xizmatingizdan rozi bo'ling. Shu o'rinda bir narsani alohida so'rash xohlardim. Transport vositasining razval sxajdeniyasi har necha kilometr yurgandan so'ng amalga oshiriladi? 8000-10000 kilometrga yetadi. Demak, hozir meni transport vositamni umumiy kilometraji 20000, 28000, 30000 kilometr masofa bosib o'tgandan keyin sizni xizmatingizdan foydalansam bo'ladi. Kattakon rahmat. Har 8000, 10000 kilometr masofa bosgandan so'ng transport vositasining moyi, antifrizi va transport vositasiga taalluqli bo'lgan jihozlar razval sxajdeniyani doimiy ravishda nazoratda ushlab turishingiz siz va bizning salomatligimiz uchun nihoyatda foydalidir. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Poytaxtimiz yo'llariga mana bunday monitorlar o'rnatilgan bo'lib, ular har soniyada haydovchilarni yo'l harakati qoidalaridan voqif etib turadi. Qolaversa, axloq normalariga ham, etiket qoidalariga ham amal qilish kerakligini eslatib turadi. Bu esa o'z navbatida yo'l transport hodisalari uchramasligini ta'minlash uchun xizmat qiladi. Avtomashina bilan inson o'rtasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ziddiyatli vaziyatlarni ko'rib chiqib, bu borada tahlillar hosil qilgan mutaxassislar harakat ishtirokchilari uchun bezarar vositalarni amaliyotda qo'llashga urinmoqdalar. Poytaxtimiz ko'chalarida porlayotgan monitorlar orqali cheklangan tezlik ko'rsatkichi, piyodalar o'tish joylari haqida muntazam ravishda ma'lumotlar berib borilmoqda. Ularga nigoh tashlagan haydovchi va piyoda oldindagi xavfdan voqif bo'ladi. Yo'l transport hodisasini kamaytirishga qaratilgan bu kabi texnologiyalar kun sayin ko'payib bormoqda. Gavjum go'shalar, avtomobil serqatnov chorrahalariga mana bunday yo'l belgilari o'rnatilishidan maqsad hammaga yo'l berib, o'ng tomonga burilish mumkin ekanligidan ma'lumot yetkazishdir. Ayrim tajribasiz haydovchilar va bu belgi haqida ma'lumotga ega bo'lmagan kishilar esa bu belgining ta'siri doirasida turib, qizil chiroq porlab turgan paytda o'tishi mumkin emas ekan degan xayolga borishadi. Bu esa aslo mumkin emas. Harakat xavfsizligini ta'minlash va tirbandliklar yuzaga kelmasligi uchun agar bu belgi chorrahalarga o'rnatilgan bo'lsa, bemalol transport vositangizni o'ngga harakatlantirishingiz mumkin. Xavfsizlikni ta'minlagan holda harakat jadalligini ta'minlash, tig'iz vaziyatlarning oldini olish, mashinalar safini kamaytirish maqsadida mana bunday yo'l belgilarining chorrahalarga o'rnatilishi ayni muddao bo'ldi. Hammaga yo'l berib, harakat xavfsizligini ta'minlagan holda o'ngga burilish mumkin ekanidan voqif etuvchi yo'l belgilari bir nechta yo'nalishni biriktiruvchi nuqtalarda tiqilinch holat hosil bo'lmasligini ta'minlab beradi. Piyodalar yo'lni belgilangan joyda kesib o'tishlari kerak. Bunday joylar albatta maxsus yo'l belgilari bilan belgilab qo'yiladi va chiziqlari bilan. Zebra chizig'i yoki to'g'ri to'rburchak shaklidagi chiziq. Avtopatrul muxlislaridan takliflar kutib qoladi. Ko'pincha Instagram sahifamizga unday qilsa bunday bo'ladimi? Nega qoidani buzsam buncha miqdorda jarima to'lashim kerak kabi savollar beriladi. Bu kabi savollarga javob topish uchun alohida maxsus tashkilotlarga murojaat qilgan ma'qul. Avtopatrulning Instagram tarmog'i esa javob berish uchun emas, balki taklif va mulohazalarni qabul qilish uchun faoliyat yuritadi. Yo'l harakati xavfsizligi sohasiga taalluqli biron bir fikrlaringiz bo'lsa, biz sizni internet tarmog'ida kutamiz.
Mashina yo'lida yo'l harakati qoidalariga qanchalik amal qilsak, borayotgan manzilimizga shunchalik tez va xavfsiz yetib olamiz. Yoritilayotgan mavzuni nafaqat O'zbekiston miqyosida, balki dunyo bo'yicha tahlil etsak, jo'yali xulosalar hosil bo'ladi. Xuddi diyorimizdagidek, rivojlangan davlatlarda yo'l transport hodisasi sohasiga taalluqli qonun, qaror, nizom va normativ huquqiy hujjatlar yo'l transport hodisalari sonini keskin tushirishga yordam bermoqda. Mavjud tartibga amal qilish orqali tan jarohatining umumiy foizi ham sezilarli darajada kamaymoqda. Tezlikni oshirishga nisbatan cheklovning joriy etilgani, spirtli ichimlik ichib mashina boshqarishning taqiqlangani, xavfsizlik kamari va motoshlemlardan foydalanishning zaruriyatga aylangani, avtomobil yo'llarining tekis va ravonligi, asfaltdagi uzluksiz chiziqlarning o'z o'rnida xizmat ko'rsatishi, transport vositalarining texnik sozligi ustidan o'rnatilgan doimiy nazorat hamma davlatlarda ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'lmoqda. O'z xalqining tinchligi va salomatligi uchun qayg'uradigan mamlakatlarda yo'l transport hodisasining oldini oluvchi qator rejalar ishlab chiqilgan. Bizning diyorimizda ham o'tgan yillar davomida yo'l harakati xavfsizligi sohasida talay islohotlar amalga oshirildi. Zero jamiyatdagi qonunlar ularga amal qiluvchilargagina o'z afzalliklarini namoyon etadi. Siz u bizning majburiyat va mas'uliyatimizni tushunib yetishimiz jamiyat uchun foyda keltirib, erkinligimizni ta'minlaydi. Yo'l harakati qoidalariga rioya qilish yoki qilmaslikni o'zimiz hal etsak-da, lekin undan keyingi jarayonni boshqarish izmimizdan to'la soqit bo'ladi. Unutmang, siz nafaqat o'z shaxsingiz, balki oilangiz, yaqinlaringiz, hamkasblaringiz va jamiyat oldida mas'uldirsiz. Sizni duo ila ertalab ishga kuzatgan ota-onangiz, uyda maqtal bo'lib kutuvchi yoringiz, shirindan shakar farzandlaringiz, vafodor do'stlaringiz, tajribali hamkasblaringiz, yelkadosh birodarlaringiz uchun keraksiz. Ko'chada yurganingizda shuni aslo yodingizdan chiqarmang. Mana bu temir toychog'im Qora Tulpor bilan birgalikda biz sizlarga bugun yetarli darajada ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilib ko'rdik. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz degan umidda shu o'rinda siz bilan xayrlashamiz. Ungacha o'zingizni asrang va hamisha salomat bo'ling.